avzal javob bermadi. Salom desam lichkada, boshtachi brat qo'shnim, noma yozay ruchkada. Yuragimni chizayin, ichidan o'tkazib o'q, xayolimni buzayin, toshqa zari ishim yo'q. Zo'r bo'laman zakonni, sher bo'laman zakonni, rozi bo'lsang momo qiz, yor bo'laman zakonni. Zak, zak, zakonni, zak, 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 zakonni, zak, zak, zakonni, zak, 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 zakonni. Gram, insofi bo'lsa agar, javob yozadi u ham, jo'natar darrov dagar. O'tin yoring demagin, biznesmen yigitinga, kel tayyorin sotib olib, ko'mib tashay o'tinga. Zo'r bo'laman zakonni, sher bo'laman zakonni, rozi bo'lsang momo qiz, yor bo'laman zakonni. Zak, zak, zakonni, zak, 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 zakonni, zak, zak, zakonni, zak, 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 zakonni. Zo'r bo'laman zakonni, sher bo'laman zakonni, rozi bo'lsang momo qiz, yor bo'laman zakonni. Zak, zak, zakonni, zak, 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 zakonni, zak, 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 zakonni.